Xo'jayin senmisan? Endi sensan. Hunaringni ko'rsat. Pulchi, Nevzat. Sen yopishtirayotganingda bu odam pulini sanasin. Yuqorida to'polon qilib yurmasin yana. Bu ishni hal qilsak, yana 100 ming olaman. Nimaga kelishgan bo'lsak, o'shani olasan. Bu ishda qo'lga tushish emas, o'lish xavfi katta. O'lsak hammamiz birga o'lamiz. Unda pulni kimdan olasan? O'lmaslik uchun yana 100 ming. Men pulimni qachon olaman? Beodoblik qilma. Har yarim soatda pul so'rayapsan. O'ngach hal qilamiz. Pul muammosi bormi? Yo'q. Menga qara, yaxshilab eshit. Kim ekaningizni bilaman. Agar pulimni bermasanglar, birinchi so'raganga aytaman. Meni og'zim bo'sh. Yur, Xudoni balosi, pullaring shu yerda.